hurmatli do'stlar bizni qo'llab quvvatlayotganingiz uchun xurmo jamoasi nomidan katta rahmat aytmoqchimiz ammo kanalimiz rivojlanishi unda kontent to'xtovsiz chiqishi uchun kanalga obuna bo'lishingiz hamda yangi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroqchani yoqib qo'yishingiz biz uchun nihoyatda muhim qolaversa ushbu videoni do'stlaringiz bilan o'rtoqlashing siz uchun bu sarflangan bir soniya xolos biz uchun esa kanalni rivojlantirish uchun imkoniyatdir hurmat bilan xurmo jamoasi marhamat tomosha qiling osmonopar binodan tanga tashlash qanchalik xavfli empire state building tepasidan tanga tashlasangiz nima bo'ladi piyodalar yo'lagidan o'tib ketayotgan biror kimni o'ldira oladimi o'z taniatday harakatli bo'lish uchun nima qilish kerak men buni mifbaster asoschisi adam sevich bilan birga amalda sinab ko'rdim u ustimdan tanga tashlash uchun vertolyotda yuqoriga ko'tarilyapti bunaqa gapni hech kim eshitmagan bu haqida gapirsang odamlar ha empire statedan tanga tashlashmi deydi qo'yadi biz empire state buildingga chiqqanimizda esa kuzatish maydonchasi ostidagi har bir to'siq mayda chekalar bilan to'lgandi odamlar xayoldagi narsa men uchun qiziq ular qotil emas shunchaki bunaqa bo'lmasa kerak deb o'ylaydi ular tangani bunday bo'lmasa kerak degan o'yda tashlaydi tanganing og'irligi taxminan ikki yarim gramm bo'lib o'q og og'irligining yarmi yoki to'rtdan bir qismini tashkil etadi agar havo qarshiligini hisobga olmasak umumiy uzunligi to'rt yuz qirq uch metrga yetuvchi empire state statebuildin tashlangan tanga tezligi o'ta yerga yetguncha soatiga uch yuz kilometrdan oshadi bu oddiy o'q tezligining taxminan yarmiga teng mifbasterlar bir biriga tanga otish uchun maxsus moslamalar yasagan stivin kolbert bir necha marta tanga bilan orqamni nishonga olgan qanday ekan baysboll pitcher bilan otilgan tangani kuchli zarbiga o'xshaydi ha u achitadi lekin ular yakuniy sinovni haligacha o'tkazib ko'rmagandi empire state building cho'qqisidan kimningdir ustiga tanga tashlash adam ikkimiz esa hozir shu ishni qilishga bel bog'ladik u ustingdan sakrab tushishini tomosha qilish ajoyib bo'ladi ha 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 shu vaqtgacha doim men nishonda bo'lganimni o'ylab shunday deyapman avval tangalar qayerga tushishini aniqlash uchun ulardan tashlab ko'raman sen o'sha yoqqa borasan keyin yana tashlayman senga yaxshi bo'ladi tangalar yomg'iriga hozirlik ko'rasan men vertolyot ostiga qarab ketyapman adam sevich esa u yerdan turib ustimga bir chelak tanga tashlamoqchi nima qilyapmiz o'zi bunga o'z ixtiyorim bilan rozi bo'ldim chunki og'ritmaydi deb o'ylagandim lekin vertolyot ostiga yaqinlashganim sari miyamdan axir buni avval hech kim qilmagan-ku" degan xayol o'ta boshladi biz tangalar tinch havoda sho'ng'ishni reja qilgandik ammo vertolyot o'z vaznini ko'tarish uchun pastda oqim hosil qiladi boshladik 3 2 1 o oh, yog'ayni ular yon verimga tushayotgani işte eshitilyapti tangalar yelkamga o'yib kirayotganini tasavvur qila boshladim tanam qanday tirishib turganini ko'rishingiz mumkin a bittasi kaskamga urildi uch ikki biroular <laughs> oh, yelkamga urildi a juda yaxshi uch ikki bir tangalar mayda o'qlarga o'xshaydi tekkan joylari ko'karib chiqqan deganday tuyulyapti og'ayna yaxshi endi endi yotaman bu ishni qilaman boshlaymiz endi hammasini tashlayman uch ikki bir ha <laughs> qoyil maqom mana bilib oldingiz empire state building tepasidan tashlangan tanga sizga ziyon yetkazmaydi aytmoqchimanki sal og'ritadi lekin yarador qilmaydi sog' qolasiz ajoyib bo'ldi sen chang bulutlar ichida qolib ketganingni ko'rdim ajoyib nimani his qilding shuni ayt menga yuragim orqaga tortib ketdi u yerga turib parrakning og'ir to'lqinini his qildim nima to'lqinni hisobga olmadikmi deb o'yladim katta balandlikdan tushayotgan tangalar zarbi og'riqli edi lekin falokatli emas albatta xo'sh so, nega tangalar xavfi uncha yuqori emas buning sababi havo qarshiligida o'z sohangizda eng kuchli mutaxassis bo'lishni xohlaysizmi yoki hech qanday qo'shimcha kurslarsiz IELTS 7.5 darajaga ega bo'lishnichi profi university xususiy universiteti universitetda siz iqtisodiyot marketing turizm it bank ishi va audit pedagogika psixologiya kabi 13 ta ta'lim yo'nalishi bo'yicha tahsil olishingiz mumkin darvoqe universitetda o'qish uchun yozni kutishingiz shart emas qabul doirasida universitetning rasmiy sahifasi orqali ro'yxatdan o'tishingiz mumkin men bu ikkisini shu yerga tashlayman ular pastga bir vaqtda yetib tushadi degan umiddaman bolg'i va pat bir vaqtda oy yuzasiga tashlangan klassik tajribani olaylik oy yuzasiga yaqin vakuumda ikki jism ham oyning tortishish kuchi tufayli bir xilda tezlik oladi va ular bir vaqtda yetib tushgan paytda ham tezligi oshayotgan bo'ladi xo'sh qalay tajribani yerda o'tkazib ko'rsakchi albatta bolg'a patdan ancha avvalroq yetib tushadi agar patni yaqinroqdan kuzatsangiz u tushayotganda tezligi oshmayotganini ko'rasiz u masofaning katta qismini yuqori tezlik sifatida ma'lum bo'lgan doimiy tezlikda bosib o'tadi boshlang'ich tezlik jismni pastga tortuvchi tortishish kuchi uni yuqoriga ko'taruvchi havo qarshiligi kuchiga teng bo'lganda yuzaga keladi bu vaziyatda qaysi jism ko'proq havo qarshiligiga uchrayapti bolg'ami yoki patmi ko'pchilik pat deb javob berishi mumkin chunki uning harakatida qarshilik ta'siri yaqqol seziladi lekin javob aslida bolg'a havo qarshiligi tezlik kvadratiga proporsional va bolg'a patdan ko'ra ancha tezroq harakatlanadi shu sabab u ko'proq havo qarshiligiga uchraydi lekin uning og'irligi ancha yuqori bo'lgani uchun qarshilik ahamiyatsiz. shu sabab bolg'a tezlashishda davom etadi pat esa yuqori tezlikka ertaroq yetib o'shanda qoladi bularning barchasi vaznning havo qarshiligiga nisbati bilan bog'liq har bir jismning o'z yuqori tezligi bor ya'ni tinch havo orqali pastga yo'nalgan paytdagi yuqori tezligi men buni o'z tajribamda sinab ko'rish uchun yopiq skaydavingga keldim bu juda ajoyib edi bu mutlaqo o'zgacha bir xil sig'im va shaklga ega jismlar bir xil havo qarshiligiga uchraydi lekin ulardan biri og'iroq bo'lsa qo'limda ikkita bir xil kaptok turibdi lekin bunisiga suv qo'shilgan shu sabab u og'irroq unda yuqori tezlik ham balandroq bo'ladi shu sabab yengilroq jism bilan bir xil tezlikda harakatlanadi Conversely, aksincha ba'zi jismlar hajmi va shakli keskin farq qiladi masalan odam va lakros kaptogi ularning vazni ham keskin farq qiladi lekin ular ham turli darajadagi havo qarshiligiga uchraydi lekin ulardagi vaznning havo qarshiligiga nisbati ikki jism uchun ham bir xil shu sabab ular bir xil yuqori tezlikka ega bu esa ular tunnel ichida bir xil harakatlanadi agar skaydaver bilan lakros kaptogini stratosferaga olib chiqsangiz ham ular birgalikda qulashda davom etadi lekin ularning umumiy yuqori tezligi ancha ildam bo'ladi 2012 ming o'n ikkinchi yili feliks baum granter dengiz sathidan o'ttiz to'qqiz kilometr balandlikdagi havo sharidan pastga sho'ng'idi bor yo'g'i qirq soniyalik erkin qulashdan so'ng u soatiga bir ming uch yuz kilometrdan oshuvchi yuqori tezlikda edi bu tovush tezligidan yigirma balandroq edi bu bilan u transport vositasi tovush tezligidan o'zib ketgan birinchi odamga aylandi o'sha balandlikdagi havo tanqisligi bunga imkon bergandi havo qarshiligi siz yorib o'tayotgan havo zichligiga to'g'ri proporsionaldir bunday balandlikda esa havo zichligi dengiz sathidagidan ko'ra 60 marta kamroq u quyuqroq atmosferaga qulab borgani sari kuchayib borayotgan havo zichligi uning yuqori tezligini kamaytiradi va dengiz sathidan 2,5 yarim kilometr balandlikda u soatiga 200 yuz kilometr tezlikka tushib qoladi shu masofada u parashyutini ochadi yomg'ir ham kilometrlab masofani bosib o'tadi biroq troposferaning quyuqroq havosi orqali men shamol quvurida guvoh bo'lgan ajoyib narsalardan biri suv harakatini kuzatish bo'ldi u idishdan oq yomg'ir tomchisi kabi diametri yarim millimetrdan to'rt millimetrgacha bo'lgan tomchilarga bo'linadi u yerda turib siz yomg'ir bilan birga qulash nima ekanligini his etishingiz mumkin ularning yuqori tezligi juda past soatiga bor yo'g'i yigirma besh kilometr ushbu demonstratsiya uchun aynan shunday shamol tezligi tanlandi va ko'rib turibsizki bu tomchilar multfilmlardagi yomg'ir tomchilariga o'xshamaydi ular yumaloqroq shaklda bo'lib havo qarshiligiga uchragan tag qismi biroz yasillashgan agar tomchi o'ta qattalashib ketsa yalpoqlashib o'rtasi kovak shakliga kirib bir lahza mitta parashutga o'xshab qoladi so'ng kichikroq bolachalarga ajralib ketadi shu sabab yomg'ir tomchilari beziyon lekin do'l masalasi endi umuman boshqa Old oynani yangilaydigan bo'ldim qo'shma shtatlarda do'l har yil o'rtacha 20 kishiga jarohat yetkazadi 2000 yildan beri esa u 4 kishini bu dunyodan olib ketgan sababi do'l soatiga 200 kilometrdan ortiq yuqori tezlikka erisha oladi bu yomg'irning yuqori tezligidan taxminan 10 marta tez degani lekin shuncha yuqori tezlik unga qayerdan kelgan axir muz zichligi suvnikidan ko'ra pastroq-ku. asosiysi do'l yomg'ir tomchisidan ko'ra ancha kattaroq hajmga erishishi mumkin dol diametri 20 sm gacha yetishi mumkin qarshilik esa kesma maydoniga proporsionaldir shu sabab u radius kvadrati bilan o'lchanadi og'irligi esa radius kubi bilan shu sabab do'l hajmi kattalashgani sari uning yuqori tezligi oshib boradi also... bundan tashqari uning massasi ham yuqori bo'lgani uchun ko'proq kinetik energiya tashiydi va kuchliroq zarb bilan uriladi tangalar faqat 15 besh metr masofada yuqori tezlikka yetadi ushbu kadrda ramkaning tepa qismidagi tangalarning o'rtacha tezligi pastdagilarnikiga bilan bir xil ekanini ko'rib turibsiz ular endi tezlashmaydi chunki yuqori tezlikka yetib bo'lgan shu sabab tangalar ustingizga o'n besh metrdan tushadimi uch yuzmi yoki uch ming metrdanmi farqi yo'q bir xil narsani his qilasiz chunki ular bir xil tezlikda tushayotgan bo'ladi asli biz vertolyotni empire state building balandligigacha olib chiqmadik chunki unda tangalar tezligi butkul oshib ketardi va nishonga olishni ham ancha qiyinlashtirib yuborardi oxirida sen va vertolyot o'rtasida harakatlanuvchi ikkilamchi havo oqimini hisobga olish uchun tashlayman shu sabab tangalar butun masofa bo'ylab 12 ikki futli yoy hosil qilib keyin ortga qaytadi tanga bilan nishonga olish qiyinligining sabablaridan biri ular qulayotgan paytda tebranadi chirpirak bo'ladi chirpirak bo'lish tangada yuqori tezlik bitta emasligidan dalolat beradi tanga aslida ikkita yuqori tezlikka ega bo'lib shu ikkisi muntazam almashib turadi ya'ni bir yon qismida bo'lsa ikkinchisi qirrasida menda buni aniq ko'rsatib bera oladigan shamol quvuri bor u juda chiroyli uni ko'rishim kerak ha juda go'zal ha adam buni o'z ko'zlari bilan ko'rish uchun qo'lbola shamol quvurini yasagan men unga baho berish uchun uning san fransiskodagi g'origa tashrif buyurdim bu uskuna mening mifaster bilan bog'liq hikoyamga asos bo'lgan buni yana ishga tushirayotganim juda quvonarli hol bu menga tarixning bir bo'lagiday ko'rinyapti yoshi nechada o'n to'qqiz yosh mashina haydash va saylash mumkin bo'lgan yoshda lekin ichishga erta bu videoni tomosha qilayotgan ba'zilar ha bu uskuna yasalganda hali tug'ilmagan edi havoni chiqarib yuboruvchi teshiklar tufayli bu shamol quvurida shamol tezligidagi gradient mavjud tag qismida o'rtacha soatiga 100 kilometrgacha tepasida esa soatiga 25 kilometrgacha yetadi bu tibbiy yog'och qoshiqcha kichik qarama qarshi bosimni hosil qiladi va mana bu teshiklar qarama qarshi bosimni tanga aylana oladigan darajada susaytirib beradi agar tanga chindan ham ikkita yuqori tezlikka ega bo'lsa unda shamol quvuri ichida tepaga va pastga tebranib turishi kerak ko'ryapsanmi pastga va tepaga teparanishni kuzatish qiziq to'g'rimi haqsan u tepaga va pastga yurib yana ortga qaytadi ha o qara u mana bunday muallaq turgandi ha tangani 2003 ming yil tepadan tashlaganimdan so'ng u ko'tarilib yana tushganida haligacha bu voqeani aytsam tanam jimillab <laughs> ketadi chunki u hissiyotni hali ham unutmaganman biz adamning kanali uchun alohida video oldik unda shamol tunneli batafsilroq muhokama qilingan uni ham ko'rishni tavsiya qilaman demak tanga xavf tug'dirmasligining sababi shundaki uning yuqori tezligi soatiga sakson kilometrdan oshmaydi ha u bezyon tasdiqdan o'tmadi ha bu jumla menga mumkin odat bo'lib qolgan lekin nisbatan aerodinamikroq narsaning yuqori tezligi balandroq bo'ladi shu sabab ba'zilar empire state building kabi osmonopar binodan tashlangan sharikli ruchka halokatli bo'lishi mumkin deb taxmin qiladi lekin bu taxmin ha ruchka sharikli ruchka xavfliligi haqida xuddi tangadagi kabi mishmishlar yuradimi ha mis shunaqa bu xuddi inkor qilib bo'lmas haqiqatda bu chindan sinab kerak edi. bu ruchkalar tangadan taxminan 2 barobar og'ir va kesma maydoni ham nisbatan kichikroq yaxshi birinchi urinishni boshlayman bu vaznning qarshilikka nisbatini oshiradi lekin shuning o'zi yetarlimi natija qanday bo'lishini bilmayman shuning uchun bu safar tanamni unga nishon qilmoqchi emasman o'rniga ballistik gelli manekendan foydalanamiz boshlaymiz 3 2 1 obu oh, juda yaqin yana orqaga o oh, juda yaqin juda yaqin boshladik o oh, deyarli yaxshi 3 2 1. o oh, deyarli 3 2 1. ho'p oxirgisi 3 2 1. o oh, sal qoldi bo'ldi shekilli ha ruchka tugadi ha ruchka tugadi ha bu juda judayam qiyin vaziyat oxirgidan second... ah, avvalga tashlashda yondan deyarli shamol esmadi shuning uchun ular tekis cho'ng'ib to'g'ri ostimizga tushdi -tü va ular ayqash uyqash bo'lib yotgandi agar afsona -ha haqiqat bo'lsa nazarimizda mana bunday tushishi kerak edi to'g'ri men shunday natija kutayotgandim lekin birorta ham sanchigan ruchkani ko'rmayapman ularni tashlaganimizda ham ko'rmadim xo'sh endi aytasizmi ha albatta men tasdiqdan o'tmadi deyish uchun <laughs> nafaqadan qaytaman xullas balandlikdan tushgan ruchka xavfli emas qopqog'i yechilgan sharikli ruchkalar ha ingichka temir ruchkalar xavf tug'dirishi mumkin lekin bu plastmassalarda o'z og'irligiga nisbatan qarshilik o'ta kattaga o'xshaydi shu sabab yuqori tezlikka erisha olmaydi havo qarshiligining qiziq jihatlaridan biri shundaki u nafaqat jismning kesma maydoniga balki uning umumiy shakliga ham bog'liq bu munosabat qarshilik koeffitsienti deb nomlanuvchi o'lchamsiz raqamda aks etadi qarshilik koeffitsiyenti bu havoning jism tevaragida girdoblar hosil qilmasdan silliq harakatlana olishi Word... inglizchadagi bullet fransuzcha bu so'zdan olingan bu to'p degani demak o'q bu kichik to'p qadimgi o'qlar sharsimon shaklda bo'lgan lekin sharning qarshilik koeffitsiyenti nol yarimga teng shu sabab odamlar qarshilikni kamaytirish uchun shaklni o'zgartirgan va o'q oxir oqibat hozirgi ko'rinishga ega bo'lgan uning qarshilik qarshilik koeffitsiyenti nol butun o'ndan birdan nol butun o'ndan uchga yetadi demak qarshilik koeffitsiyentini o'qning ortiq bullet emasligiga sabab bo'ladi agar osmonopar binodan o'q tashlansa nima bo'ladi siz kutgan narsa emas u pastka uchi bilan tushish o'rniga chirpirak bo'lib keyin yon tomoni bilan tushadi silindr pastga tashlansa u yon tomoni bilan tushadi rostanmi jism kuchliroq qarshilikka mutanosib qulaydi u kuchliroq qarshilikni nisbatan barqaror deb biladi nima uchun nega u kuchsizroq qarshilikni ma'qul ko'rmaydi xuddi intuitiv tarzda qulaganday o'qni tashlasangiz tushib o'q shaklidagi teshikcha hosil qiladi yoni bilan tushadi tikka tepaga otilgan o'q sekinlashadi chunki uning kinetik energiyasi gravitatsion energiyaga aylanadi so'ng uch kilometrgacha yetishi mumkin bo'lgan qaysidir nuqtada u to'xtaydi va pastga qaytadi shu holatni o'qning o'ta baland binodan tashlanishiga qiyoslash mumkin u pastga chirpirak bo'lib tushadi shu sabab ko'tarilayotgan vaqtidagidan ko'ra ko'proq qarshilikka uchraydi shu sabab u ko'tarilishiga ketgan energiyaning katta qismini qaytarmaydi demak u yerga yetgunicha otilgan paytidagidan ko'ra ancha sekinroq harakatlanadi lekin u qiyora holatda otilsa unda ancha kuchliroq xavf tug'diradi trayektoriyaning eng yuqori nuqtasida tezlikning faqat vertikal komponenti 0 ga teng o'q o'zining gorizontal tezligini saqlab qoladi va stvoldagi ariqchalar hisobiga aylanib uchayotgan o'q uchli tomoni bilan to'g'ri oldinga harakatlanadi shu sabab o'q yerga qaytayotganda dastlabki tezlikka sezilarli darajada yaqinlashadi dunyo bo'ylab yuzlab odamlar tantanali o'q otish marosimlarida halok bo'lgan bu baxtsiz hodisa lekin dushmanga halokatli snaryadlar otish konsepsiyasi sal kam samolyotday qadimiy birinchi jahon urushida samolyotdan mana bunday mayda temir bo'laklari tashlangan ular yerga tikka tushish uchun orqasiga pat ulangan mixchalar shaklida yasalgan bular flashet deb ataladi fransuzchada mayda o'q degan ma'noni beradi lekin ba'zilari 15 besh santimetrgacha uzunlikda bo'lgan ajoyib shunaqa o'qlar otadigan qurol kim kelyapti <laughs> ularning kattaligi qancha bo'lgan nayzacha kattaligida pap uchun mo'ljallangan nayzachadan biroz og'irroq va ular son sanoqsiz shakllarda ishlab chiqarilgan harbiy nuqtai nazardan ularning afzalligi hech qanday portlovchi modda talab qilmasligi ishlab chiqarish arzonligi va katta miqdorda ishlab chiqarish mumkinligida edi u kaskani teshib o'ta olgan va dushmanni o'ldirish yoki jiddiy jarohat yetkazishga xizmat qilgan egardan teshib o'tib otni yarador qilgan natija topilgan aql bor qilmaydi lekin menga mato va yog'ochdan yasalgan ochiq kabinadan shunchaki bir hovuch otayotgan yigit g'oyasi yoqadi bu o'n yashar bolaning urush haqidagi tasavvuriga o'xshaydi to'g'rimi sizni nazarlar bilan yakson qilaman keyinroq aqshda dangasa itlar nomli shunga o'xshash qurollar yasalgan ular og'irroq bo'lib koreya va Vietnam urushlarida ishlatilgan ular parapartish va turfa xil qo'lamlarda zarar yetkazgan lekin ular bilan har holda jang maydonida portlamay qoldi degan muammo bo'lmasdi harbiylar kinetik snaryadlardan shu kungacha foydalanib keladi masalan terrorchi guruh yetakchilariga aniq zarbalar yo'llashdi qulayotgan jismlar tinch hayotda ham xavf tug'diradi har yili amerikada deyarli 700 kishi ustiga narsa tushib halok bo'ladi ular turli xil narsalar bo'lishi mumkin plitkalar va g'ishtlar qulayotgan asbob anjomlar toshlar va daraxt shoxlari va hatto muz sumalaklar sumalaklardan o'lish hollari ham kam uchraydi lekin ular shunchalik jiddiy xavf tug'dirishi mumkinki ikki ming o'n to'rtinchi yil qishda nyu yorkdagi xalqaro savdo markazining atrofidagi ko'chalar bino tomida osilib turgan sumalaklar xavfi tufayli yopib qo'yilgan xo'sh qaysi snaryadlar halokatli va qaysilari yo'q ochig'i ularning ko'pi xavfli insonning bosh suyagini yorib o'tish uchun oltmish sakkiz jol yetarli shu sabab kinetik energiyasi bundan yuqoriroq bo'lgan har qanday narsasini o'ldirishi mumin yuqori tezlikdagi yomg'ir tomchisi o'zining kichik vazni bilan joulning atiga 2000 dan bir qismini tashiydi qulayotgan tanga esa o'rtacha besh joulga ega lekin beysbol to'pi yoki eng katta do'l sakson joldan oshadi bu bosh suyagini yorishga yetadi ikki ming o'n to'rtinchi yili bir odam boshiga elliginchi qavatdan ro'yatga tushib halok bo'lgan bu faqat o'tmas jism bilan yetkazilgan jarohat xolos qulayotgan fleshshetdagi energiya bosh suyagini yorishga yetmaydi lekin u juda kichik maydonga kuch bilan ta'sir qila oladi xullas ha empire state buildingdan qulagan tanga sizni o'ldirmaydi ruchka ham o'ldir olmaydi grammi oz aerodinamik bo'lmagan har qanday narsa halokatli emas lekin vazni bir necha yuz grammdan oshuvchi yuqori tezlikda harakatlanayotgan jism sizni o'ldirishi mumkin tomosha qilganingiz uchun <tüksiyon> katta rahmat kanalimizga obuna bo'ling va like bosing va albatta qo'ng'iroqchani bosishni unutmang agar sizga yoqqan bo'lsa do'stlaringizga ham ulashing